Qo'yga bir ahamiyatni berib, xudo xohlasa, qo'yga havas qilganlar laykni bosib qo'yinglar, xudo xohlasa. Olsangiz olmasangiz laykni bosib qo'yavering aka. Nurullo, videoni Hammamizga boshida nasib aytib ketaylik, bu qo'yni otasi bor. Biz mana shunaqa zo'ridan boqishga hammamiz qodir bo'laylik akalar. Xudo xohlasa, mana bu qo'chqorga alohida e'tiborni berasizlar. Oxirigacha ko'rish esdan chiqmasin akalar. Videoni oxiridan mana shunaqalardan chiqaramiz. Akamiz Nurullo, obunachilarimiz bor-u. Ha. Menga layk bosish emas, mana shu qo'ylarga bosishim. Qo'ylarni zo'rini olib kelib beramiz, obunachilarimiz layk bosib tursa. Bo'ldi. Bitta yurakchan qizartirib qo'ysin, qo'ylar bir ko'rsatingni narxini ham yengil qo'yib beraman. Laykni ayashmay e'tiborni yaxshilab berib bosinglar. Qo'chqorga qo'shishga tayyoridan so'raganlarga aloqaga chiqaverasizlar. Nurullo, Nurullo narx. Maza qiladi obunachilar shu. Bo'ldi. Bugungi o'ta ham asarti tiniqlardan chiqarishga harakat. Assalomu alaykum hoji ota, hoji onalar. Hurmatli obunachilar. Xudo xolasa bugunga qo'yni o'ta ham tiniqlardan, zo'rlardan olib kelib qo'yganmiz. Bugunga faqat zot yo'nalishiga chiqadi. Ilojini boricha narxini tushirib, arzonroq qilib beramiz. Ha, zot yo'nalishiga qo'y arzon bo'lmaydi, o'zlaring bilasizlar. Ilojini boricha arzonroq qilib hammamiz hafta kunimizga 4-may dushanba kuni hammamizga bugungi kunimiz barakotli bo'lsin deya biz videolarimizni Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan xudo xohlasa videolarimizni boshladik. Birinchi partiyamizga bir dona toza arashan, toza qonligidan, zo'ridan chiqarib beramiz. Tinig'idan keldi. Xudo xohlasa Rahmatjon akamning qo'rasiga yetib keldik yana. Xudo xohlasa mana Rahmatjon aka yaxshimisiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat. Assalomu alaykum obunachilar. Obunachilar birinchi navbatda layk bosib qo'yinglar, qo'ylarni narxini ham, o'zini ham zo'rlardan topib kelib qo'ydim. Bugungi alohida tinig'idan seleksioner qilib chiqaramiz 4-5 ilojini partiya boricha. chiqarib beramiz. Narxini ham yo'lda qilib beramiz Nurullo. Qo'yni tozalardan chiqadi ya bugungi. Xudo xohlasa, bir ko'rsating qo'chqor bu. Bo'ldi akalar. Mana bu Bor Nurullo. 125 kilo go'sht qilgan ekan, go'shtini o'zi. 125 kilo. Tirik O'shanda vesi 170 kilo bo'lgan ekan. tirik vesi 170 kilo bo'ladi. Ishonchli joydan olgan. Ishonchli yerdan olingan. olingan. Xudo Bo'ldi. xohlasa uyaltirmaydi. Qo'yga qo'shgani ham tayyor bu. Akalar, manzili, zoti, hamma yo'g'i tayin qo'chqorimiz. Qo'yga qo'shgan tayyor, bemalol xudo xohlasa mana. Mana bu qo'yni qaranglar yuzini, oppoqligini. Oyoqlarini ham ko'raman Jonivor. aka. Qalinda ko'ryapsizmi yo'g'onligini? Jonivor. Garbanuslari ham kelishgan, hamma yo'g'i zo'r ekan. Oyoqlari ham xudo xohlasa toza istagan tuyoq, tushlari ham irg'ib chiqqan. Yungiga e'tibor berasizlar. Yungi toza qirrajun akalar. Bu umuman aralashmaganlik, paxta bo'lib dumbasini bitta ko'rsatib qo'yingchi aka. Narxini ham yo'lda qilib beramiz obunachilar. Bo'ldi, gap yo'q xudo xohlasa. Bir qator qo'chqorni ko'rsataylik, narxini aytamiz. Jonivorni qaranglar, oyoq kiyimlari ham zo'r. Ikkala tomoni ham bir xil. Quyruqlari tikka. Ikkala tomoni ham bir xil. Qo'ydi xudo xohlasa ayib, nuqson umuman yo'q. Yoshi qanaqa buni aka? Buni yosh Nurullo 4-siga chiqaryapti endi. Akalar yoshini endi 4-siga chiqarib, jonivor turishiga e'tibor beringlar. Xudo xohlasa o'ta ham go'zalidan ekan. Buni narxini aytib qo'yaman. Bo'yi necha chiqadi bo'yi? Bo'yi Nurullo o'lchab beramiz Bo'yini o'lchab beramiz. O'lchanmagan hali. Kelib ko'ramiz desa, lakasa tashlab beraveramiz. Akalar aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Xudo xohlasa narxi o'ta ham qulay. Narxini aytib qo'yaman buni. Narxi Nurullo 11 million kami bor. 11 million kami bor a. Obunachilar boshida aytganimizda yaxshi qo'y, yaxshi pul bo'ladi deydi-yu. Seleksionerni qo'ydi Nurullo bu ham. Undoq demang. Men yaxshi qo'ydim, arzonroq qilib chiqarib beramiz dedik video boshidan. Xudo xohlasa yengilroq qilib aytay. Xudo xohlasa mana shu qo'yingiz sotilib ketadi arzonroq qilib aytsangiz. Ozroq foyda qilsin, barakali bo'lsin. 10 million 500 mingga 10 beraman. million 500 mingga Dastavkasi dastavkasi ichida. bo'ldi akalar. 10 million 500 ming so'mga mana bu arashan qo'chqorimiz dastavkasi ichida xotirjam ketaveradi. Akalar bu qo'yni bizni qo'limizda 10 million 500 ming. Kimdirlarning qo'lida bu qo'y 2000 dollardan bu yog'i ola olmaysiz. Xotirjam hamma kanalni surishtirib, solishtirib bemalol aloqaga chiqaverasiz. Jonivor bir qator e'tibor beringlar. Ilojini boricha arzonroq chiqarishga harakat qilyapmiz. Qo'llab-quvvatlash sizlardan. Xudo xohlasa biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Jonivor haqiqiy go'zal ekan. Bitta qo'yib yuboravering shu yoqqa. Jonivorni qaranglar. Mashalloh. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Endi bitta yurakchan qizartirib qo'ysin, narxini 3 million 800 mingdan qo'yib berdim. Ko'kni bor, yeri bilan bitta qilib qo'ydim narxini. 3 million 800 Bitta mingdan o'zatdan ko'm-ko'k qo'ylar, ha, dollardan qo'ylar. Ha, telefon qilishadi, 24 soat aloqadamiz. Bir telefon Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga mana bunaqa dollar rang qo'y ishqibozlariga tashlab qo'yasizlar. Jonivorlar qaranglar, uzunligini, yevish o'ta ham zo'r ekan aka, qilamiz. Bitta qo'ylar bu tomonga aylantiringchi. Ana shu o'tingizni torting, orqasidan yuraveradi shekilli. Jonivorni qaranglar. O'ta go'zal ekan haqiqiy. Zo'ridan qidirganlar aloqaga chiqib, mana shu videoni tomosha qilishga xudo xohlasa jonivorlar o'ta ham zo'r ekan haqiqiy. Yeb Videoni ichishi boshida zo'r. aytdim, Nurullo, noyobidan chiqarib beraman dedim. Mana noyoblardan chiqyapman, Nurullo. Bo'ldi. Obunachilarimiz maza qilsin bugun bir. Akalar, Narxini ham yo'lda qo'yib beraman. Xudo xohlasa narxini arzon qilib qo'yib beraman Narxini dedilar. arzon qilib qo'yib. Yosh oyligi qanaqa bo'ladi? Yosh oylik 12 oylikka olishaveradi. 12 oylikka olishaveradi yosh oyligini. Ikkalasini ham quloqlar uzun-uzun, yuzlari ham o'ta ham toza qo'ylar ekan jonivorlarni. Narxini yengilroq qilib ayting bo'ladi. Nurullo, narxinimi? Ha. 12 million ketaveradi ikkalasi. Ikkalasi 12 millionga ketaveradi ya. Mana buni o'zini qanchaga berasiz polvonini? Buni o'zini 8 millionga olishaveradi, Nurullo. 8 million. Bo'pti, 7,5 million. Siz Yengilroq aytang, yengilroq. Prank qilish tomon Endi ko'ramiz. yaxshi narsa yaxshi pul bo'ladi, Nurullo, o'zingiz ham bilasiz, qo'ydi ichida. Ikkalasini aytib qo'ygan, ikkalasini bir kishi olishadi baribir. Xayrimlarga beraman siz obunachilarga. Bo'ldi. 5 milliondan berishadi. 5 million olsa ketadi, Nurullo, o'zi obunachilardan bilib turibdi qanaqaligini qo'ydi. 5 milliondan. Obunachilarimizga, Nurullo, 200 ming o'tib beray. 11 million 800 ming bo'ladi shunda. Bunday qilaylik. 5 million 500 dan qilaylik, kami bor deb ayting. 15 million 500 11 million bo'lar ekan. Ha, 11 millionga. Siz obunachilaringiz bo'lsin, bo'lsa bo'lsin obunachilar. Ammo laykda, kommentariyani yozishsin, yaxshi fikrlarni. Bo'ldi. Siz obunachilaringiz 5 million 500 mingdan ketdi, xo'p. Bo'ldi, ketdi xolos. 5 million 500 mingdan telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Narxi ham o'ta ham zo'r bo'ldi, haqiqiy. Narxini kelishtirib arzonroq qilib berasizlar yana. Yana o'tib beramiz, obunachilarimiz o'ziga o'tib beramiz, Nurullo. Bo'ldi akalar. Yana o'tib berilgan narxidan xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Uzunligi ham hamma yog'i cho'tka ekan qo'ylar. Bo'yvasini telefon qilishadi, o'lchab beramiz. Bo'ldi. Bo'yvasi 80 plyusga chiqaveradi, xotirjam mo'ljalda. Jonivor. O'lchab ham beraveramiz aka. Bo'ldi. Aloqaga chiqaveringlar akalar. Akalar, mana bu jonivor o'ta ham zo'r gigantlaridan. Jonivorni qaranglar, zo'ridan olib kelibsiz. Yana bir partiya, xudo xohlasa. Hoji akalarimiz bittadan layk bosib qo'yishsin, noyoblardan topib kelib qo'yamiz Hoji akamiz laykni bosmayaptilar nimaga? Xudo xohlasa maza qiladi. Bugun manfaatli video bo'ladi, Nurullo. Qo'ylar zo'rlarni kelib qo'ydik, Nurullo. Qo'ylar bir ko'rsatingda. Maza qiladigan variantida. Narxini arzonroq aytsangiz bo'ldi. O'rtaga beraman, Nurullo. Jonivorni qaranglar. Yettisiga garantiyasi bor. O'ta gigant ekan jonivor. Mana bu qo'y dumbasiga e'tibor beringlar yaxshilab. Uzunligi ham hamma yo'g'i joyida, narxi arzon bo'ladi. Eng qizig'i narxida hamma gap. Bu ikkalasini narxini arzonroq qilib beramiz. Yosh oyligi qanaqa bo'ladi aka? Nurullo, mana bunisi, Nurullo, 4 tish. Mana bu dumbasi kattasi 4 tish. Ha, bunisi, Nurullo, ham taxmin 13 oylikka olishaveradi. 13 oylikka Hali olar qo'zi ekansizlar lekin bemalol. chiqarmagan. Hali tish chiqarmagan qo'zichoq ekan bittasi 14 oylik, 4 tish ekan bittasi. Jonivor haqiqiy uzunligi ham, bo'ylari ham zo'r ekan. Nurullo, mana garbonosni ham ko'ring. Mana bu garbonoz haqiqiy qo'chqor Mana zo'r bo'lsa ko'ring, qo'shsa. mana shunisidan. Mana hali qo'zi tishda turibdi Qo'zi jonivor. tishda. Oldi hamma yo'g'i joyida. Eng qizig'i narxi arzon bulardi. Ortiqcha dollar polar qo'ymaysan bo'ladi. Yo'q, Nurullo, so'mda qo'yib beramiz. Bo'l, so'mda bo'lsa so'm ketdi. Ikkalasini bir joyga narxini aytib qo'ygan bo'ladi. Ikkalasini bir joyga olamiz deysa, Nurullo, 14 millionga. 14 millionga ikkalasi bir joyga ketaveradi ya. Ketaveradi, 7 milliondan ikkalasi bir joyga akalar ketaverar ekan. O'tib 12 beradi. viloyatga dastavkasi ishda. 12 ta viloyatga dastavka ishda 7 milliondan ha. 7 milliondan. Buni o'zimizga mana shu vodiyga yo Toshkentga so'rasa qancha? Vodiyga so'rasa, Nurullo, oxiri narxi 8 ming o'tib beramiz. 6 million 800 dan ikkalasi bir joyga. Tanlab olishga ham kelishaverasizmi? Kelishaveramiz, Nurullo. Bo'ldi. Telefon qilishsa, yoqtirganini tanlab olishaveramiz. Bo'ldi. Telefon qilsalar tanlab olishga kelishlari. 6 million 800 ming so'mdan ket. O'zbekiston bo'ylab 6 million 800 dan qiling bularni. Bir bo'lsa bo'lsin. Obunachilarimizga ketdi, Nurullo. Obunachilarga bo'lsin. 800 mingdan oxirgi narxi. Obunachilarimizga. Agar 6 million 800 ming so'mdan aloqaga chiqarasizlar, savdosi bor yana. Savdo qilib olishaveradi, Nurullo, o'zlari. Bo'ldi akalar. 6 million 800 ming so'mdan savdosi bor ekan yana. Telefon qilib aloqaga chiqinglar. Ammo o'ta ham gigant, havas qiladigan qo'ylar ekan. Havas qilganlar kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldirsangiz, xudo xolasa arziydi. Mana shu kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Akalar, mana bu jonivorlar nima deyapti? Jonivorlar sifatiga hamma yog'iga yaxshilab e'tibor berib videoni xudo xolos narxini arzon qilib bersangiz bo'ldi. Jonivorlar qaranglar, haqiqiy go'zal ekan hammasi. Havas qilganlar akamiz aytgan layk bosinglar, narxini arzon qilib beradilar. Bularni yosh oyligi qanaqa aka, gap ko'p qilish kerak yo'q. Eshakdan o'tdi. Ikki tishdan o'tyapti-ya. Narigisi 8-9 oylik xom taxmin. Narigilari 8-9 oylik atrofida kelaverar ekan. Mana bu qo'y endi ikki tishdan 4 tishga qarab yuryapti ekan. Jonivor, dumbalar o'ta ham tikka ekan. Qo'chqorga qo'shib qo'yasiz, xudo xolasa maza qilib bolasini olib yuraverasiz. Uchalasini bir joyga tashlab qo'ying, arziydi qo'ylar narxiga. Narxini yengilroq ayting, oldi qochdi gap qilmaylik bo'ladi. Obunachilarimizga 16 million demayman, o'tib beraman, xayrini qilib beraman. Xayrini qilib berasiz-da. Beraman xayrini. Telefon qilsa o'zlari o'tib beraman, sizga aytaymi? Menga aytib qo'ygan buni narxini. Nurullo 500 ming demayman. Ha. 600 ming o'tib beraman. Har bittasini 200 mingdan bo'ladi shunda. 200 ming so'mdan donasidan o'tib beraverassiz-da. O'tib beraveraman. Bo'ldi akalar. 12 ta viloyatga dastavka ichida. O'shanda 15 million 400 ming bo'ladimi? Mana shuni 15 million qilaylik aka. O'zi arzon qo'yib beryapman. 15 million qiling, mana 15 million qilib turib, yana xayriga o'tib bering telefon qilsa. Obunachilarimiz ketdi 15 millionga. Oxir ammo telefon qilishadi, oxir 15 millionga dastavka Ya ichida. Kami bor deb qo'ying, bizda hammasini kami bor deb qo'yyapmiz. Ozmoz o'tibman. Sunnatiga o'tib beraman. Bo'pti, aytganim bo'lmaydi. Sunnatiga o'tib beraman. Akalar 15 million so'mga telefon qilib aloqaga chiqarasizlar, kami bor. Jonivorlar haqiqiy go'zal ekan, manzara o'ta chiroyli, maza qilib tomosha qiladigan qo'ylar ekan. Tomoshaga olib qo'yinglar, charcha qiladi, hamma charcha qiladi, mana shu qo'ylar chiqaradi. Biz keyingi parchalarga o'tamiz. Bugunga faqat noyoblari, zo'rlari chiqishda harakat, zo'rlari chiqaveradi. Obunachilar, mana bu ko'rib turgan qo'chqorlaringiz zotga tarbiyalayman deganlarga tavsiyani beramiz. Xudo xolasa dumbalar tikka, hamma yo'q cho'tki. Bugungi asarti video bo'ladi. Xudo xolasa. Qo'ylarni qaranglar, jonivorlarni. Nurullo, O'tda ham zo'r ekan. Obunachilarimiz bor-u, o'zim tarbiyalab olaman deyishsa, zotni qo'zisidan olib kelib qo'yganmiz. Bo'ldi, qo'zi chog'idan xudo xolasa. Yosh oyligi 8 oylikka olishaveradi. Akalar, yosh oyligi 8 taxmin oylikka 8 oylik. Xotirjam ikkalasini olaver ekansizlar. Jonivorlar qaranglar. Yurish turishi, dumbalar o'ta ham tikka. Razizlari bor, ikkalasida ham. Ha, jonivorni qarang, yegan turgani. Jonivor. Zo'r ekan haqiqiy. Mana buni o'zini ham bir qator dumbalarni qarang. Tepagacha razrez. Mana jonivorni qarang, ayiq polvonga o'xshaydi, ayiq polvonga. Mana buni o'zi ham o'ta ham zo'r ekan. Hozir sherigini olib kelamiz akalar. Ikkalasini bir joyga bo'lsa sotamiz. Ikkalasini addin-addin ham sotaveramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Akalar mana sherigini ham olib keldik. Ikkalasini bir joyga bo'lsa narxini arzonroq qilib aytadilar. Narxini ayting bo'ladi ikkalasini bir joyga. Nurullo, bularni yaxshilab ko'rsatdingizmi? Ha, yaxshilab ko'rsat. Qo'chqor ikkalasi ham zotga. Qo'chqor Nurullo, endi xom taxmin bo'yvasini o'lchab beramiz. 80 ga olishaveradi xom taxmin. 80 ga olishaveradi bo'yvasini, xudo xolasa. Narxini Nurullo yengil qo'yib beraman. Narxini ayting bo'ladi. Bularni ikkalasini chup olsa Nurullo 5,5 dan demaymiz, o'tib beramiz. Bo'ldi. 5 million 500 dan kami bor, ha. O'tib beramiz, ha. 10 million 500 mingga ketaveradi ikkalasi. Ikkalasi 10 million 500 mingga bitta qo'chqorni puliga ketaveradi ikkalasi. Quloqlari ham shalpan quloq, garbonoslari ham o'ta ham kelgan ekan. Jonivorlarga havas qilganlar laykni bosib qo'yinglar. Hammamizni qo'ramizda mana shunaqalardan 100 ta 100 talab boqish eng kamida nasib qilsin. Jonivorni qarang turishini. O'ta ham zo'r ekan. Zotga xotirjam tarbiyalab qo'ydi, zo'ri bo'lsa qo'shaverasizlar bemalol. Biz keyingi partiyalarga o'tamiz akalar. Akalar mana bu qo'ylarga qaranglar. Ko'kish ko'zlariga indamasdan tashlab qo'yasizlar. 3 million 800 ming so'mdan haqiqiy narxi arzon, puliga yarasha bo'ldi. Jonivorlar turishiga e'tibor beringlar. Ikkalasi ham zo'r. Bir qora variantidan. Avvalo Xudoyim Nurullo egizak bo'lishi ham mumkin bu. Egizak bo'lishi mumkin. Mana shu qo'yda. Mashinasiga beramiz buni. Jonivorlar haqiqiy zo'r ekan. Ikkita ko'm-ko'kidan boqib qidirib yurganlar aloqaga chiqinglar. Yosh oyligi qanaqa bulardi? Bular yosh oyligi Nurullo 6 oylik plus minusga olishaveradi. 6 oylik plus minusga olaver ekansizlar akalar. 3 million 800 ming so'mdan aloqaga chiqarasizlar. Kami ham bormi buni? O'tib beramiz Nurullo ozmoz. Bo'ldi akalar. Xayrini beramiz. Xayriga o'tib berishar ekan. Qiziqqanlar aloqaga chiqaringlar. 3 million 800 ming so'mdan arzon bo'ldi. Xudo xolasa biz keyingi partiyalarga o'tamiz akalar.